kelin kuyovlarga aniqrog'i bir-birini yoqtirmay turmush quradiganlarga yangi taklif. Tog'dan bo'lajak umr yo'ldoshingni itarib yubor. Bu albatta hazil. Amerikalik fotograf Jay Filberg va uning xotini Vicky yangi kelin kuyovlarga, ya'ni endi turmush qurayotganlarga 100 metr balandda joylashgan qoyada turib suratga tushishni taklif qilyapti. Ushbu jarayon o'ta xavfli sanalib, balandlikdan qo'rqmaydiganlar uchun qo'rqinchli emas. Avval kelin kuyovlar maxsus xavfsizlik kamarlari bilan cho'qqiga chiqariladi. Keyin esa to suratga olish jarayoni tugagunga qadar barcha kamarlar olib qo'yiladi. Demak, sizda yarim soat vaqt bor bir-biringizni tog'dan yiqitishga. Bunday holat hali ro'y bermaganini inobatga olsak, qoyada suratga tushish unchalik ham qo'rqinchli emas.